Tojikiston Respublikasi Mudofaa vazirligidan iborat harbiy delegatsiya ayni kunlarda mamlakatimizda mehmon bo'lib turibdi. Tashrif doirasida ikki davlat o'rtasida harbiy hamkorlik masalalari muhokama etildi. Shuningdek, mehmonlar Qurolli kuchlarimiz tizimidagi oliy harbiy ta'lim muassasalari va shahrimizning diqqatga sazovor joylarida bo'lishdi. Uchrashuvda xalqlarimiz o'rtasidagi azaliy do'stona munosabatlarni mustahkamlash xususida so'z yuritilar ekan. Bu borada davlat rahbarlari tomonidan ilgari surilayotgan ezgu tashabbuslarning ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tildi. Harbiy texnika yo'nalishidagi aloqalarni mustahkamlash masalalari muloqotning asosiy mavzusi bo'ldi. Tojikiston Respublikasi Mudofaa vaziri o'z so'zida O'zbekiston Qurolli kuchlari tizimida amalga oshirilayotgan islohotlarni yuqori baholab, milliy armiyamizning zamonaviy qurol-aslahalar bilan ta'minlanganligi va kuchli taktik tayyorgarlikka, harbiy xizmatchilarimiz jangga o'rquv mashg'ulotlari borasida yaxshi bazaga ega ekanligini ta'kidladi. Uchrashuvda o'tgan qisqa vaqt mobaynida xalqlarimiz manfaatlarini ifoda etuvchi ko'p tomonlama aloqalarni rivojlantirish va davlatlararo maqsadli rejalarni amalga oshirishga erishilgani aytib o'tildi. Tojikistonlik martabali mehmon yurtimiz harbiy xizmatchilarini murakkab sharoitda qo'shma o'quv mashg'ulotlarida ishtirok etish va armiya jamoalari o'rtasida sport hamda madaniy tadbirlarni o'tkazish taklifini bildirdi. Delegatsiya a'zolari O'zbekiston Mudofaa vazirligi tasarrufidagi oliy harbiy ta'lim muassasalarida professional kadrlarni tayyorlash, xususan oliy harbiy aviatsiya bilim yurtida malakali harbiy uchuvchilar tarkibini tayyorlash masalasiga qiziqish bildirishdi. Uchrashuv yakunida ikki mamlakat mudofaa mahkamalari rahbarlari o'zaro harbiy hamkorlik rejasini imzolashdi. Shundan so'ng mehmonlar Mustaqillik maydoniga tashrif buyurib, Motamsaro ona haykali poyiga gulchambar qo'ydilar. Shuningdek, Tojikiston delegatsiyasi O'zbekiston Qurolli kuchlari akademiyasida ham bo'lib, mazkur oliy harbiy ta'lim muassasasining faoliyati bilan tanishdi. Mehmonlarga qo'mondonlik va shtab bo'g'inidagi harbiy kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirishdagi zamonaviy yondashuvlar haqida so'zlab berildi. Delegatsiya a'zolari tashrif davomida Toshkent harbiy okrugining Chirchiq umumqo'shin dala o'quv maydonida amaliy mashg'ulotlar jarayonini bevosita kuzatish imkoniga ham ega bo'ldilar.